East Turkestan independence do not jeopardize the anti-genocide movement. Instead, question and history. Assalomualaikum, hurmatli aziz qarindoshlar. Hammalarga shu vaqt xayrli bo'lsin. Bugun 2022 yil 6-oyning 15-kuni mana Shvetsiya parlamentidagilar ishlayotdi. Ben ota-onamga ilgi chiqish uchun mishada bo'layotgan. Shukur sansak apandim, Allah razı olsun. Mishada 3 bo'lib qoldi, parlament oldida namoyish boshlandi. Hammamiz bak xursand, hammamiz qo'llab, ham o'zimizning vatani Sharq Turkistonning ishi, ham ota-onamning ishi. Mana bugün dushanba, bugün çarşamba parlament normal xizmat qilyapti. Biz mana men ota-onamning narsalarini anglatish uchun Shukur sansak apandim Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilikni Shvetsiya parlamentiga anglatish uchun ham oqisabda yezib tirishib qilyapti, ham oldida mana parallel holatda mengib xizmat qilyapti vatan xalq uchun. Shuningga qarindoshlar bo'lsa hamma mamlakatdagi Uyg'ur qarindoshlar bir vaqtimizni chiqarib bo'ladi. Bu ishni qilma desa, qilma deydigan bir odamning bir yurak, bir vijdon bo'lsa, bu ishni hal qilgan bo'ladi. Chunki vijdon siyosatning ustida yuqori turgan vaqtida bu ishlar hal bo'ladi qarindoshlar. Biz o'zimiz tirishmay bizning siyosatimizni Uyg'urlarning Sharq Turkistonning mustaqilligini, Uyg'urninki irqiy qirg'inchiligini hozir g'arb ellari qilyapti qarindoshlar. Biz Uyg'urlar gachida yurimiz, ilm madaniyat festivali, ilm ekonomik qirg'inchiligi, ilm madaniyat qirg'inchiligi, ashunda BDTning oldida yig'inib janvada. O'sha olda bir-birsini Allah razı olsun qarindoshlarimizni chaqirajat kelganda. Amaliyotda o'zimiz turayotgan davlatlarning parlamentining oldi eng muvofiq joy. Shu Amerika Oqsaroy, Kanada parlamenti, London parlamenti, Shvetsiya parlamenti degandek. Amerika'da irqiy qirg'inchilikni e'tirof qilib bo'ldi qarindoshlar. Dunyo vaziyatida cho'ng bir yuksalishlar bo'lyapti. Buning ko'zimiz yetmasa bo'lmaydi. Ertagan al amonatini deb Xudoyim bir mustaqillikimiz o'tkazsa, shu yerda shu qamoqda yotgan qarindoshlaringlar so'rab qilish mumkin, sen nima ish qilganding deb. Balkim men och qolmasam, men nima ish qilganimni to'g'ri ko'rsatalayman. Tarixni va vatanga men tariximni ko'rsatalayman. Sharq Turkiston davlatiga men nima ish qilganimni ko'rsatalayman. Mening kitob yozishimningki yoki bir nima qilishimning hojati. Kitob yozayotganlar bor endi. To'g'ri hamma narsa turibdi. Kimning nima ish qilgani, munofiqlarning nima ish qilgani, vatan sotish qoyillarning nima ish qilgani, da'vo deb Uyg'urni qanday qilgani hamma narsa turibdi. Shu qarindoshlar, endi o'zimiz o'yg'onmasak, o'zimiz harakatga o'tmasak, vatanimizda o'lib ketpardi qarindoshlar. Ana o'kunga chiqqan Qashqar Yangi bilan Ko'nishar ananikin G'uljining tekasingmiki. Ash 2400 bach rasmga shunchalik hayajonlanib, yosh to'kishib, voy andaq, voy mandaq deganlar to'xtab qoldinglar, to'g'ri biz ashinchilik. Shuning qanaqa oyinni chiqarib olmamsa, voy qo'lingnikini chiqarmamsa, voy putingnikini chiqarmamsa deganlar, o 3 kunlik, 4 kunlik qarindoshlar. Meningki bu beshimga kelgan dard alamni ishning achchig'ini mo'ribili deb o'zim bilaman qarindoshlar. Men bu qonun yo'llarini tutib qilyapman. O'zimning qo'limdan kelishicha qonunni Shvetsiya davlati, Shvetsiya soqchilari, qonuniy organlar hal qildi. Mening o'to'g'risini bu yerda qat'iy jiqqa qilishimning hojati yo'q. G'arbning qonunining odilligiga men ishonaman. Qilni biz 40 ga yaradi desak, ular qilni 4 mingga yaradi. Hamma narsa turibdi. Texnikalarimiz kuchli. Kimningki qaysi Wi-Fi'ni ishlatib, mening ism familiyamni bilib, mening Google'dagi mening shaxsiy uchurlarimni yo'panga qochilgan, G'uljiga apag'an, kim qanday qilgan, kimning uyida kimning qanday bo'ldi, hamma narsani hukumat o'zi biladi. Bizning hukumatga isbot, bizda yo'q narsa hukumatda. Bizning isbotimizni kerak emas hukumatga. Vaqtdan sat kelsa, siz bizni yo'q narsadan tep chiqadi. Shuningga bularga faqatlam Uyg'ur jamoatining ichida bo'layotgan ishlarni tushundirish kerak. Vaqt elish kerak, ammo bo'layotgan narsani deyish kerak. Manda bo'yatadi desa, qag'inni o'zi tep qoldi. Akapasak yaxtimay oladigan qo'ligan. Ammo normalda o'zlari hal qiladi. Bular degan
G'arb ellari konu jahongir davlatlar bu texnika mishadin internet mishadin kelib chiqqan, telefon mishadin kelib chiqqan, elektronlik hasanlik mishadin kelib chiqqan, telefonning ichidagi tavfangdan tortib GPSni hamma narsa mishlarning kontrolligida qilinmoqda. Shu. Hamda mening deydiganim uzundan beri bizningki shaxsiy fikrlarimiz setilib ketdi. Masalan, Dünya Uyg'ur qurultayidan xat akab berma deb, Dünya Uyg'ur qurultayidan akagan xatlarimiz bir kunlar anchantiyning ichidan chiqdi qarindoshlar. Ayadın xat akab berma, mayadın xat akab berma deb bizdanmi pul elib, uni opirib, xotinlari setib, uni pulga aylantirib bizning shaxsiy fikrimizni. Ba'zi bir nomussiz tashkilotchilar da'voga akirib, yosh bolalarni urush jidalga silib, nomus qilmay o'zininki g'oya-havoyi havaslari uchun, o'zininki nafsi balasi uchun odamlarni qaqti-soqti qilib, yana keyindan ayadan xat chiqib berma, mayada intervyularni qilib berma, ani qilib berma, mani qilib berma deb, yana opirib, yana oyoqqa setib, her ishninki vaqt sayti var. Meningcha bu ishlarning vaqt sayti to'shib qoldi deb o'ylayman. Allohning og'amchisi uzun amdi yig'ilgan vaqtim kelib qoldi deyman. Jahonning ichimi bek mehnatchilikka, bek chirikchilikka, sesqichilik to'lib ketgan bu jahonning tozaladigan vaqti bo'lgan deb o'ylayman. Har bir davlatdan davlat otalari chiqyapti, o'ng qanotlar chiqyapti, harbiy generallar chiqyapti. Dunyoning bir qaytidan bir rad tartib tuziladi. İnşallah Xudoyimiz Sharq Turkiston mustaqil bo'ladi. Uyg'ur xalqi shu Sharq Turkiston mustaqil bo'lgan chog'da lager topildi. Xalqimiz o'rlik erishidi, kishilik huquqiga erishidi, diniy erkinligiga erishidi, o'zining pasportiga erishidi, o'zining davlatlarda konsuliga erishidi, beshar kulkasi kiradigan. Hamma narsaga erishidi. Davlat bo'lmasa biz anaqa dehqonlar buğdayını samanda arayımız deb kuz kelgan chaqda so'raydi, shunda so'rilib tugaymiz. Shuningga qarindoshlar, da'vorimiz setilib ketgan da'vo. Vatan davosining ichida 99% milliy munofiq xoinlar bilan. Voy buning ichida kishilarning hammani o'zimizdan shu Uyg'urlar qilmiz kim qilyapti? Bizning aramizda Xitoy yashayotganda bizni kim kontrol qilyapti? Bizda ba'zi bir iflos tashkilotlar kontrol qilyapti. Nima uchun bir o'rin bo'lsa jamoat orqali hal qilamiz, jamoat orqali qilamiz deb. Nima uchun qonunlarni ishtirib etmayapti? Yevropaning qonunlarini ko'zga ilmay jamoat ishtiradi. Bu narsadan o'ylansak javob topamiz qarindoshlar. Shunga mening bu jiq gap qilgim yo'q. Bugun mishaga vaqtdan chiqib kelgan shu Uyg'ur qarindoshlarga chin ko'nglimdan men rahmat aytaman. Mishaning oilasi bor, 3 dan 4 dan bolasi bor, xizmati bor. Mana sanasak qo'l bilan 1 2 adimiz 3 aptishkirakash 4 la Uyg'ur qarindoshlar. Bu bek nomussiz ish. Bu Shvetsiyadagi bir O'rta Osiyo bilan vatannikini aralashtirsak 4-5 ming Uyg'ur chiqmadi deganda 3,5 ming chiqdi. Bu bek nomussiz ish. Gruppalar bölüp etip anınki kilise, anınki kelmaysa andaq deb. Yana bir 3-chi tashkilot qurilib olgan qurultayni himoya qiladigan. Ular faqat shu ro'z Ramzonlardimi Madyat festivali deb ashundaq yig'ilishlarga maxsus tushdi. Bir qatam ko'k bayrog'imizni Sharq Turkistonning bayrog'ini Shvetsiya parlamenti oldida lafaldatmadi. Faqat kelsa Dolqinaysaning podig'ini ko'tarish, qurultayning podig'ini ko'tarish, qurultayning qo'ngini ko'tarish, qurultayning katmanini chepish, xato yo'lda menga shunday ishlar. Qarindoshlar. Mana haqiqiy ish qilgan odam mana millatning ishi. Mana parlamentning oldi. Xitoy konsuli emas bizning turadigan maydonimiz. Bizning turadiganimiz Shvetsiya parlamentning oldi. Shvetsiya parlamentidan chiqib ketdi degan gap. Yevropaning ichidami? Yevropa borda. Xuddi Shimoliy Yevropa bir ayrim o'z bir gavda bo'lgan o'xshash. Ba'zi sistemlar Yevropani chekirgan, ba'zilari kirmagan, ba'zilari o'zi 5 davlat. Shvetsiyami xuddi Amerika ahvol degandek, Shvetsiyami ahvol deydigan bo'lsa, Islandiya, Finlandiya, Norvegiya, Daniya agashmay amal yo'q. Shuningga yillardan beri Shvetsiyadagi siyosiy faoliyatlarga nurg'un ozdirib etilgan, tavba qilgan kurash ko'sandek afandimlar o'ldirib etilgan yamish Shvetsiya. Her to'lagan qonninki, vatanning ichidagi, vatanning teshidagi, hatto Suriyaga siletilgan bolalarniki tatib hammasiniki hisobi chiqdi bir kuni.
hamma ishninki hisobini beradigan kun keladi. Men xatolik qilgan bo'lsam, men hisobimni beraman. Men sotqinlik qilsam, men hisobimni beraman. Men xoinlik qilsam, men hisobimni beraman. Men vatanparvarlik qilsam, men ota-onamga ega chiqqansam, uning duosini olaman. Tarixda men uning uchun yezlib manaman. Shunday gap qarindoshlar. Bu jahonni kuzatadigan odam bor. Hocamning hojisi va chamg'urning o'risi va degan gap. Shuningga qarindoshlar, agar Buda apçı göstersak efendim yani başında namaş orlaştırıp kısa Facebook'ta ben takip koyma. Şüysek qeyrindaşlar A təşkilat, ma təşkilat demey. Vatanning ishi deb har bir uşaq jidallarimizni tashlab etib, vatan mustaqilligida sizig'imiz kesishib, ashada bir to'plashib, nur hosil qilib chaqnashimiz kerak. Biz Shvetsiya hukumatiga o'zimizningki mustaqil bo'ladiganligimizni jakarlashimiz kerak. G'arb sen tayyor tutinglar degicha davlat tutalamsa degicha davlat tutalayman deb tayyor bo'lishimiz kerak. Rahmat qarindoshlar.